E, baqa qarating, baqa qarating. 3,2 sotiylik tayyor uyimiz. Uyga birinchi mana kirishimizda o'ng qo'lda bitta xona bor. 3,2 sotiylik, narxini 23 800 deyaptilar. Mana yerda kichkina orqa tomoni ham bor ekan uyni. Va nima bu? Ko'rsatmay qo'yavering deb ko'rsatib yuboraveramiz. Farqi yo'q bizga. 23 800 ga lokatsiyamiz Yulduz Usmonovaga qo'shni bo'laman deydiganlar mana shunaqa uylar, mana uyni buzib yuboraverasiz. Uy mozor tagida, xullas, mana bu tomon chinor tagi, bu tomoni yakka qabrdan chiqasiz Gagarin yo'liga. Uyimizni holatlari mana, bismillah. Kirganimizda, hop, o'ng qo'lda bitta, bu yerda bitta xona, общий uch, общий to'rt xona ekan. To'rt xonali uyimiz 3,2 sotik, 23 800 ga. Gagaringa ham yaqin, Kapitalli mozorga ham yaqin, xullas, Toshkesarga ham yaqin bu joyimiz. Joyini ko'ryapsizlar, holati. Rosa to'rt burchak desa ham bo'ladi. To'g'risi, buzib yuborish kerak. Telefon qilinglar, sizlarga baraka qilib yuboramiz. Mana shunaqa Marg'ilondan uy so'raganlar jo'natib qo'yamiz. Qayta.